Bu aparatımız temir bochka. Mana o'sha tayini sal teshib qo'yiladi mana. Teshib qo'ysangiz o't yonib har holda eski tuski nimalar tashlab yuborsangiz yonaveradi mana. Ham xavfsiz. Atrofga nimasi ketmaydi, shuning uchun yonaveradi pechkaga o'xshab. Sal tayidan havo kirib tursa mana. Qarashni qarang, guvullab yonyapti. Oddiy e'tibor. Nima bo'lsa ham o'sha biz mana atrobonni o'sha avtorlar ishlab chiqqan avtor bo'lsa, shundan quyib qo'ysalar, yana tutab yonib yotaveradi, uzoqroq yonadi. Albatta, foydasi bo'ladi, xudo xolasa. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar. Assalomu alaykum, hurmatli aziz o'rtoqlar. Yana mana havolar yana xursand bo'lib ketdik, bahor keldi-da. Tovuq havolar kelib qoldi. Barcha bizni ko'rib turgan hurmatli obunachilarga assalomu alaykum. Farg'ona, Oltariq, Qorason qishlog'i Tirtir mahallasidan. Hurmatli o'rtoqlar, bu 3 kun oldin nima qilishim kerak edi, xabar berishim kerak edi. Bu havolar albatta kutilgan havo edi. Chunki har yili 10-chi martdan 20-chi martgacha shu orada yo issiq qor yog'adi, yo qirov tushadi, yo bir qattiq shamol bor. Chunki bizni nimamizga o'rnab ketgan sababi o'sha ismimiz tarafsizki bodring ekib, bodringni plyonkada o'rab qo'yardik. Shu bodringlar endi gullayman deb chiroyli bo'lganda mana shunaqa shamol kelib o'sha plyonkalarni ko'tarib ketadi. Kechasini uxlamay bola chaqa endi hozir boq qo'yardik, kutildik undan. O'sha kecha simina bola chaqa ko'rpa, adyol palaslarni o'rab chiqardik, tosh bostirib, chuqoq qilib ichiga solardik. Endi o'shaning uchun ulardan qutuldik, boq qo'yganmiz. Shuning uchun mana shu shamol albatta har yili shu takrorlanadi. 10-chi mart bilan 20-chini orasida. Albatta dehqonlar buni yozib qo'yinglar. Shunga tayyorgarlik ko'ringlar, keyin albatta sovuq havo bor shunda. Mana endi hozir alohida uni mana o'sha Grigoryan kalendarida o'qib beraman bu havo haqida nimaga shunday deganini. Endi hozircha o'sha ob-havolarni qaranglar, mana shu 2 kun 3 kun minus bor mana hozir qaranglar. Xo'sh, mana Oltaridan boshlaymiz. Oltarida bugun kunduz kuni 12, kechqurun +2. Ertaga payshanba kuni ertaga yomg'irgarchilik beryapti va kechqurun -2 beryapti. Juma kuni 0 gradus beryapti. Bu 0 -2 0 gradus degani bu hadil yo'q. Shukr xudo saqlasin. Shanba kuni 0 gradus beryapti. Yangisi keldi, mana yangisi. To'g'ri ekan, yangisi ham. Ha. Shanba kuniga 0 gradus beryapti, kunduz kuni 14 gradus. Bozor kuniga kechqurunga +4 beryapti. Dushanba kuniga +6 beryapti kechqurun. Bu degani xo'sh bozor kundan xilla havo yuryapti. Mana endi bu Oltariq, Farg'ona shahrida ham xuddi shu ahvol. Farg'onada bugun kechqurun +2, ertaga -2 beryapti. Bu baribir ham hozirgi mana bu kurtaklarimiz uyg'onib qolgan yaxshilikka olib kelmaydi. Shuning uchun duo qilamiz. O'sha hali ko'rsatgan nimalarni tutatishlarni qilamiz endi mana. Endi Angrenda qarang. Angrenda bugun -2, ertaga -5, ertadan keyin -3, shanba kuni +1 gradus bo'lyapti va plusga o'tyapti kechqurun oqshomlari. Dushanba kuniga +6 ga o'tyapti. Kunduz kuni 17 ga chiqyapti Angrenda bu. Mana endi Samarqandda bugun kechqurun 0 gradus, bu ham opasniy. Ertaga Samarqandda -3 beryapti. Kunduz kuniga +9. Ertadan keyin juma kuniga kechqurunga -1 beryapti Samarqandda. Bu ham yaxshi bo'ldi. Kunduz kuni 11 gradus. Shanba kuni kechqurun +2. Shanba bozor kuniga kechqurunga birdaniga 10 beryapti. Qarang, ajoyib o'ynayapti. Dushanba kuniga yana kechqurunga 7 gradus beryapti. Bozor kuni kunduz kuni 21, dushanba kuni 20 gradus beryapti. Bu juda ham ajoyib havo. Bu
iş qilib daralarimizni, meyvalar xudo saqlasin, bir daniga sovib turib, bir daniga sib ketyapti. Andijonda bugün yog'ingarchilik beryapti. Kechqurun plus 2, ertaga minus 3 beryapti. Andijon ana apasini. Andijonliklar. Juma kuni kechqurun minus 2 beryapti. Andijon sovuq ekan bizga qaraganda. Shanba kuni minus 1 beryapti kechqurun. Bozor kuni plus 3. Dushanba kuni kechqurunga plus 7 beryapti. Kunduz kuniga dushanba kuni 20 gradus plus deyapti. Ana qarang, birdaniga ajoyib isib ketyapti. Buxoroda bugun abitdan keyin yomg'ir beryapti. Kechqurunga plus 4 beryapti. Ertagaga Buxoroda minus 2 beryapti. Juma kuniga plus 1 beryapti. Shanba kuni plus 4, bozor kuni plus 9, dushanba kuni plus 8 beryapti. Kunduz kuni Buxoroda dushanba kuni 22 gradus issiq beryapti. Mana birdaniga issiq ketyapti. Shu bugun erta 2 kun 3 kun ehtiyot bo'lib turasizlar. Jizzaxda bugun Yangiobodda qor 15 santimetr dedi. Dostimiz. Dostimiz Jurayev. Umidjon xabar berdi. 15 santimetr qor yog'yapti Jizzaxda dedi. Yangiobodda. Ya Jizzaxda bugun kechqurun 0 gradus ekan. Ertaga kechqurun minus 2 gradus. Ertadan keyin minus 2 gradus. Juma kuni ham kechqurun minus ekan Jizzaxda. Shanba kuni 0 gradus, bozor kuniga 5 gradus plusga o'tyapti. Kunduz kuni 19-21 ga chiqyapti. Bu minus bo'lib turib yana isib ketyapti. Bu ish qilib ajoyib havolar, ehtiyot bo'lasizlar. Navoiyda bugun abeddagi yomg'ir beryapti. Kunduz kuni 10 gradus, kechqurunga plus 2. Ertaga Navoiyda kunduz kuni 4 gradus, bir xil bu pashti. Kechqurun minus 3. Yaxshigina sovuyapti Navoiyda. Juma kuni kunduz kuni 13 beryapti, kechqurunga 0 gradus beryapti. 0 ham baribir sovuq bo'ladi. Shanba kuni kechqurun plus 5, bozor dushanbaga plus 7 ga o'tyapti kechqurunga. Kunduz kuniga 21 beryapti Navoiyda. Mana birdaniga shu jumadan boshlab shanba bozor dushanbaga birdaniga plusga ketyapti. Urganchda bugün ehtiyot bo'linglar, minus 5 deyapti. Qoraqalpoq, Urganch minus 5 deyapti kechqurun. Kunduz kuni 9 gradus. Ertaga minus 4 deyapti Urganchda. Juma kuni minus 2 deyapti. Shanba kuni plus 3. Bozor kuni plus 5. Dushanba kuni yana plus 4. Yana pasayishni boshlayapti. Xo'sh, bugun ertaga ertadan kelganga ehtiyot bo'lib turinglar. O'sha hovlida nimalar tutatibmi, nimadir qilish kerak, sahar kechqurun qirovlar tushmasin. Endi mana o'sha Yevropa tomonda isib ketibdi bizdan mana. Bizlarchida 15 kundan keyin havolar o'rniga tushar ekan. Avdo 15 kundan keyin Navro'z ham kelib qoladi-ku. Xo'sh. Chelyabinda ham kechqurun 4 gradus. Nima kuni? Ertadan keyin ular ham pasayapti. Qanaqadir shu kamda bir haftadan keyin o'sha yog'in kundan keyin havolarni o'rniga tushmasa ham bo'lmaydi. Ilohim Xudo saqlasin. Mana endi nimaga mana shu dehqonlar hammalari yozib qo'yinglar. Nimaga mashi kunlari har yili shu 10-chi nimadan boshlab, martdan boshlab 20-martni ichida bir sovuq havo bo'lib o'tadi. Mana endi shu xut oyi deyiladi hozir. Shuni o'qib bermayapman nimada. 19 fevraldan boshlangan xut oyi mohiy. Baliq. Baliq oyi ekan, mohiy o'zbekcha, forschasiga mohiy, o'zbek baliq oyi ekan bu oy. O'sha 19 fevraldan 21-gacha baliq oyi ekan. Qaranglar. Xut odatda 2-3 kun oldindan boshlanib, hamma yoqni to'x-to'polon qiladigan va hatto daraxtlarni ildizi bilan ag'daradigan
xoros shamollar bilan boshlanadi. Kirish haqida u boshlanishda shamol bo'ldi. Fevralda eslaydim. Eslaringizda bo'lsa. Shamollar bilan daxil bo'ladi. Endilikda bu hodisa kam kuzatiladigan bo'ldi. Iqlim o'zgaryapti-ku, orolda yo'qligi. Xud kam kuzatilganiga xudda qor yog'ib anchagina sovuqlar bo'lishi ehtimoldan xoli emas. Chunonchi xalq orasida shunday rivoyatlar bor. Qor albatta yog'di mana. Rivoyatlarni qarang. Mintaqamiz qishi bahor keladi. Mintaqamizda qishda bahor keladi, bahorda qish keladi. Xudning so'nggi 7 kunida ayomi ajuz. Mana hozir 13-dan 21-gacha. Oxirgi ayyoma ajuz deylar ekan. Qarang, mana shunda haqiqatda 13-dan oxirgi kuni kelyapti. Bizda shu 4 kun, 5 kun oldiga kelibdi mana. Ajuz. Ayyoma ajuz deylar ekan, ya'ni ajuz kampir davri kecharmish. Ajuz kampirni davri kecharkan. Bu kampir oy 90 qish ko'zda tutiladi. Ya'ni qish ko'zda turadi. Toy 90. G'azab qilsam bir kunimcha yo'l yo'qsan. Dermish. Chindan ham oyning xuddi shu kunlari ko'pincha izg'irlar, sovuqlar bilan o'tganligi ma'lum. Haqiqatda 90 da oxirida 90 yo'qsan dedi-yu o'sha. O'sha ajuz kampir shunday deydi ekan, orqasiga qarab qo'ygan bo'lar ekan. Mana endi hozir Tojik xalqining xud agar Tojik xalqida shunday gap bor ekan, xud agar xuti kunat kampiro dar quti kunadi. Ya'ni xud xudligini qilsa kampirlarni, keksalarni qutisidan, ya'ni uyidan chiqarmay qo'yadi degan gapiga ham jon bor. Haqiqatda hozir eshik sovuq. Xuddi o'sha eshikka chiqarmay qo'yar ekan mana. Yaylov qishlari orasida esa yaxshi kelsa xudni ko'r, qozon to'la sutni ko'r deyilgan naql bor. Ya'ni xud yaxshi kelsa yaylov to'la maysa bo'lar ekan. Xud kirishi bilan dehqonlarning oromi yo'qoladi. Hamma ko'klamga ekish mavsumini tayyorgarlik ko'radi. Barakali hosilga shu palladan mustahkam zamin yaratiladi. Xudning har daqiqasi kunning 10 kuniga teng deyiladi. Dono o'g'itlarda amal bor. Haqiqatda hozirgi bir kunlik ishimiz, daja bir soat deyishimiz o'sha kunda 10 kuniga teng kelar ekan. O'shaning uchun hozir kino qilgan teg o'tiribman, tashqari sovuq. Hozir ishni boshlayman shekilli. Ko'chada gapman. Bog'bonlarning tashvishi bundan ham ko'payadi. Ular mevali daraxtlarni kesish, shakl berish ishlarini xudning boshlarida kurtaklar bo'rtmay turib tugallashga shoshiladi. Kurtaklar bo'rtmay turib tamomlagan yaxshi ekan. Ko'milgan anor bilan anjir daraxtlarini darhol tuproqlardan chiqarib qo'yadilar. Aks holda yer isishi bilan bu yarim tropik daraxtlarning novdasi qorayib, chiriy boshlaydi. Ob-havo sharoitiga qarab tok qator oralariga ishlov beriladi, chuqur qilib ag'dariladi. Ag'darila boshlanadi. Navro'zdan so'ng toklar usti ochilib, ishkomlarga ko'tariladi. Xullas, dalada qaynoq mehnat boshlanadi. Haqiqatda uzumlarim turibdi, hali ishkomdan ko'targanim yo'q, yerda turibdi. Xud qanchalik sovuq kelmasin, tabiat baribir uyg'onishni boshlaydi. Haqiqatda sovuq bo'lganmi, yerda amal bor-da. Bahor Qadiriston hozir bahodir kunlarda Qadiriston kelardi. Istarban taq taq qilib, ular yo'q bo'lib ketdi.
Hozirgi kunda mishiqlar, pushak, ya'ni ko'shka yerga og'darilsa yog'ingarchilik bo'lar ekan. Xutning oxirlariga borib qora chumalilar haqiqatda Navro'zga yaqin qora chumalilar ko'rinib qoladi. O'sha degani bahor keldi degani. Hozircha endi shuning uchun mana o'sha yodilib qo'yilgan o'sha ajuz kampir o'sha orqaga qaragani 91 kunda yo'qsan degan ekan. O'sha qish chiqib ketolmay xayrlashyapti. Lekin bu havo albatta bizga ya'ni dehqonlarga aniq, biz oltariqlarga, bodringi borlarga aniq o'sha 10-chi mart bilan yana takror aytaman. 20-chi martda orada shamol bo'ladi, plyonkalarni ko'taradi. Mana qo'shlarimiz kecha salafan plyonka urug'da Teplisaga kechqurun topalayin qilib olib qo'yishdi. Yetib olmagan bo'lsa ish qilay. Endi buna qadar juda ham ko'p. Goh-goh yillari shu bo'lmay qoladi. Lekin albatta 2 yil, 3 yilda bu bo'ladi. Shuning uchun hurmatli o'rtoqlar, mana Xorazm, Qoraqalpoqliklar, Andijon hammasi. Agar mana ertaga 2 kun minus deyapti-yu. Ko'chada suvlaringiz bo'lsa, suv yaqin bo'lsa, suvni ochib qo'ying. Teplisalaringizga, limonxonalarga ham suvlarni ochib berib qo'ying. Suv plus man plus beradi. Shuning uchun o'rtoqlar nima bo'lsa ham ehtiyot bo'linglar. Endi afsuski bu yangilik bas, bu to'g'ri hozirgi havo iqlim o'zgarishidan bas, o'sha hali orolda ko'pchilik orolda bahona qiladi, orolda aloqasi yo'q. Bu eskidan bo'ladi shu. Har yili mana shu 10 bilan 20 ning orasida bir shamol sovuq bo'lib o'tadi. Sababi bu yerda tumaloqligini bilintiradi, shundan dalolat beradi. Shuning uchun har yili o'sha bitta havo qaytariladi o'sha kunlarda. Shuni bilib qo'yinglar. Kerak bo'lsa dehqonlar mana o'sha ashaddiy dehqonlarimiz o'sha Yusuf Boy mana o'sha Qoraqalpoqdan mana Maqsad Xorazmlik bor. Xorazmda qancha Qoraqalpoqda do'stlarimiz bor. Qo'ng'iroqlik do'stlar bor, Toshkentliklar, xolalar, opalar o'sha Minavar xola o'sha Shoira xolamiz bor. Lelnoboddan opamiz, kechagi xolamiz telefon qildi, ancha gaplashdik. Shogirdingizman dedi, xursand bo'laman. Bitta daftar qilib, mana bitta kitob tutinglar. Bugun 2023 yil 24-yil 13-chi mart kuni shamol bo'ldi. Qor yog'di, shuncha sovuq bo'lib yodib qo'yilar. Har yil albatta shu bo'ladi. Shunga qarab mana uzumlarimizni men ochganim yo'q-ku, masalan, ilohim hammanikini saqlasin. Lekin o'sha uzumda ochishdi. Shunaqa ba'zi bir xilgi narsalarni mana shu sovuq havo o'tgandan keyin Navro'zga to'g'rilanadi. Mana o'rtoqlar, lekin albatta bu hozir bizni mana shu havo bizda to'shni to'g'ri keladi biz vodiyimizda, biz oltariqimizda. Lekin Qoraqalpoqlarda hali sovuq, Xorazmda sovuq ekan, shuning uchun ozmat rafsiyasi bor. Sizlar o'zlaringiz birlib yozib yuringlar. Shuning uchun sog' bo'linglar, salomat bo'linglar. Yaxshi kunlarimiz ko'p bo'lsin. Maladesni bosib, xatni yozib tashlaymiz. Limonlarimizdan alangali salom, mandarinimizdan. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar. Efirdan Ashurali Karim. Yo, bismillahirrohmanirrohim. Hammalaringizni ro'za ayyomlari bilan tabriklab qo'yamiz. Mana bir ajoyib yangilik, xohlasa bularni o'sha maxsus joylarda ko'paytirishyapti. So'raymiz albatta yana. Nima, qanaqa, qanday? Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar. Mana endi o'sha ertaga o'riklar, rubikda o'riklar gullashni boshlagan edi. Shoptonlar ham mana nimalarni chiqarib turibdi. Narxlarini. Endi Allohning karami keng, hamma dehqonchilik shunga qarab turibdi. Xudo o'z saqlasini duo qilamiz. Mana shoptonlar ham o'sha uyg'onishni boshlab yuborgan. Bitta shoptol emas, hamma narsa. Shuning uchun hozircha bizda minus yo'q. Kechqurunlari o'sha shamol to'xtagandan keyin shamol bo'lmasa albatta o'sha tutatishni yo'lini qilinglar. Mana shoptonlar ham harakatda. Mana o'riklar ham yangi sort o'rik, hali nomini bilmaymiz endi, mana bil bilamiz. Hozir esidan chiqib qoldi, gullashni boshlayapti.
Şunun için bana şunaka hemen bir işte harekatını kılatlar. Her şey imkaniyatınız olsa boçka her cüye her cüye koyup koysayız. Boçka bir zapağısını yana değil, daralarla hala vermeydi. Hazır. Şamal'da bu muydu ama? Elbette bizde Şamal. Şamal bu muydu? Durgan cüyelerde. Elbette kuru hava açılıp gelse soğuk buladı. Bu şey sahar çağı. Teyirlep koysaları. Acıda bu mesela bir tutta bir işte cüyü. Her şeylerde kalıp. Eski uvadan tutat koysaları. Sahar halde bu şey. Tepeden kegen basındı. Onu tutun tepeyi itarıp getirdi. Şamal'da önce nemesi bu muydu? Şamal toktagan cüyelerde, Şamal boğmagan cüyelerde. O şey kara kalpa, kara adamlarda. Eğer yukarı koygan bulsa, bunu deyip olur bana. Yukarı koygan bulsa, az bulsa, bu şey fayda keltirdi. Çünkü o şey tutta beşte imkan atıcı karab, şuna kadar tutat koysayız. Tezeyler var, çelme mi, köp cüyelerde. O şey malda tezeylerin tutasaları, yakış tutaydı. Aşına bulup, o şey tutun. Az bulsayam ne bir ara. Ben ayıttı. Badanlarımız güllap kaptı onu itti. Şimdi iş kılıp, kudavuz sağlı ortam bu. Elbette. Arkasından yakışılık yaşam. Bana ortada aman boylar, sağ boylar. İhtiyat boylar şimdi. Hele tek kara pürsüz bu muydu? Az bulsayam, şu tutarsayız. Ne bulsayam? Sağ güne bulsayam, özgarış bulur. Sağ boylar, salamat boylar. Hadlar diyorlar. Elbette soğuk. Keçesi bu muydu? Sahar. Tan yarışken mahalde. Şu anda karangoligam soğuk tosarken. Tan yarışken peyde tepeden basın bulup kıra uçuyordu. Rahmet etti bollar için aman buylar.